Моя красавица! Огромное сердце. Добро пожаловать в замечательный город. Спасибо. Спасибо, что пришел в нашу улицу. Ну, конечно. Самую восточную, самую роскошную певицу Востока. Спасибо. Самую легендарную. Филиппа Киркорова никто не знает. О-о-о, с тех времен я знаю. Bu Moskvadagi eng nufuzli konsert zallaridan biri Rock City Hall. Bugun bu yerda O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova o'zining yubiley konsert dasturini 6000 kishilik katta zalda taqdim qilmoqda. Konsertdan oldin Yulduz Usmonovadan BBC O'zbek xizmati uchun intervyu olishga muvaffaq bo'ldik. O'zbekistonda shu konsertdan konsertga yildan yilga tayyorgarlik qilganda vaqt o'tadi. O'sha vaqt deb qo'yadi. Chiqishga imkon bo'lmadi. Mana endi bu yil mana hozir turne, noyabrskiy turne qildik. Almataga boriladi, Qozog'istonga. Keyin mana hozir vizamiz chiqqan bo'lish kerak, shu Amerikaga borilish kerak. Amerikaga boramiz. Ko'proq sevgan qo'shiqlarni iltimos qilishdi. Biz apros deymiz, hali so'roq o'tkazganda ko'proq endi sog'ingan qo'shiqlarni eshitgisi keladi. Yangilari ham bor. Eskilari ham bor. Hitlar ijro etiladi-da. Bu maskanda o'zbekistonlik san'atkorlardan Sevara Nazarxon va Nargis muqaddam o'z konsert dasturlarini rossiyalik muxlislariga taqdim etgan. Men g'oyatda xursandman deydar ko'rish o'tirganimizdan. Hamma-hammalaringizga avvalalloh xush kelibsizlar deymiz. Qadamlaringizga hasanat. Bu yilgi konsertlari chipta narxlarining qimmatligi sababli anchagina shov-shuvlarga sabab bo'lgan bu konsert hozir mana ko'rasiz, zal odamlar bilan liq to'la. Yulduz Usmonovaning muxlislari uning har bir qo'shig'ini qizg'in qarshiladi. Birga kuylashdi. Birga raqsga tushdi. Moskvaga 3 yillik tanaffusdan keyin tashrif buyurgan xonanda gullar va ehtiromga ko'mildi. Rossiyalik taniqli qo'shiqchi Sultan Uragan va asli o'zbekistonlik xonanda Sug'diyona konsertning mehmonlari bo'lishdi. Konsert vatan haqidagi qo'shiq bilan yakunlandi. Konsert dasturidan so'ng tomoshabinlarni savolga tutdik. Muhojirlar uchun imkonsiz deya shov-shuv bo'lgan konsertga kimlar keldi va chipta narxlari ularga qimmatlik qilmadimi? Konsertdan oldin shunaqa janjal bo'ldiki, bilet narxi qimmat, migrantlar tusha olmaydi degan gaplar bo'ldi. Разные цены есть. Есть и дешевые. Мы купили 14-ке чисто 2-та. А, қымбат еді. Да. Енді того стоит. Это поп-дива Узбекистана. Өзбекше гапырамыз. Я просто плохо разговариваю. Я билет ондай қымбат емес еді. Бұл хамасы гап еді. Хамасы гап болған. Мындай нима болған? Я билет. Я билет мен Құдай қаласа 800 рубльге алдым. 800 рубль. А сіз неме іш қаласыз өзі? Мен өзім Москвадан Қазақстанға адам ташимын. Демек, сізге қымбатлық қылмады? Yo'q, hech kimga qimmatlik qilgan yo'q. 800. Siz yaxshi pul topar-kansiz, taksichilarda pul ko'p bo'ladi. Yo'q, hozir hammada pul bor. Yo'q. Siz qanchaga bilet oldingiz? Mana cho'ntagimda turdi, 1.5 ming so'mga oldim. Qimmat emas. Hech qanaqa yo'q. Nima ish qilasiz? Food City bozorida ishlaymiz, meva-cheva. Yo'q, hammani chiqib qopa berdi. Aha, katta rahmat. Men ataylab Yulduzni ko'rmandim, ashaddiy muxlisiman. Qayerdan? Qirg'izistondan kelganman. Ataylab konsert uchun. Bilet qimmatlik qilamadimi uyda o'tirarkansiz? Yo'q. Men mana bolalarim ishlayapti. Bilet qimmatlik qilganman. Oilaviy kelibsizlar. Ha, oilaviy. Yulduz Usmonovaga 1000 so'm kamida 1000 so'm endi stoyishida. 1000 so'm. Ha, 1000 so'mga emas, 2000 ga oldim uni, lekin yaxshi bo'ldi konsert. Тем более живая музыка. Все было отлично, прекрасно, на высшем уровне. Вот иногда вот в чужой стране прям ватаныма сықылдым, да, самое главное, вот. За это я бы отдал даже 5000, за такое чувство я просто деньги, мне кажется, стоит. Концерттен алдын жанжарлар болып кеттіки, билет нарқы қымматты. Сізге қымматлы қымады ма? Йоқ, еш қанды. Біз 3000 алды билетті. Хаммасы нормальный билетлер, ондай қымбат емес. У интернеттегі гапларды хаммасыға ишонма. У
hammasi uydirma. Sizdan oldin mojarolar bo'ldiki, bilet mojarolar bo'ldi, qimmat deshdi, lekin men qo'shilmayman, sababi 10 ming 1300 degan biletni men 5 mingga olganman o'zim bilan ikkinchi ratdan. Qimmat emas bu, kabi chunte bob degan gap bor. O'zining narxiga qarab ketadi. 5 ming mana uchun normal narx. Qirg'izistondan, O'zgin shahridanman. Что чего говорит люди, не слушайте вперед. Билет хақыда, хама нәрсе хақыда. Кім нема десе десен, фақат олға омат тілейма. Бәзі сұхбатдошларымыз есе оларға чіптан арқылары ахамиятсіз екенлігіні білдірішті. Jalalabad, Kırgızistan'da Jalalabad'dan Perim'ge, Perim'den kızım Moskva'da edip bilet alıp bana singlim bilen Yıldız Usmanova'nı körgeni geldik. Мы на гайке. У меня есть друзья в Ташкенте, это узбеки. Я вот раньше как бы их знала, и у меня была любовь к ним, к Узбекистану. А сейчас вот это вот, она любовь не здесь, она вообще вот везде, вот вся. Мое детство прошло в Крыму, и мы выросли на ее песнях, на песнях Юлдуз Усмановой. Мои родственники, мои братья, сестры. Сегодня они все искренне со мной радуются, потому что от всего нашего семьи, от всего нашего крымско-татарского народа хочу поблагодарить ее сегодня за эту энергетику, за ту любовь, которую она передала залу. Мен таджикистонлик мухлисман Юлдуз апаны. Көптен орзу қылардым концерті. Раса яхшы өтті, раса. O'zbekistonda aytganda uchidamadim, rosa yig'ladim, chunki vatanimni yaxshi ko'raman. Juda ham mana 33 yildan beri shu yerda yashagan bo'lsam, lekin ona vatanimni hech qachon unutmayman. Yulduz Usmanova, мы давно ждали. И не только мы ждали, наши родители передали привет. Это их кумир, от них нам передалось. Мы специально приехали из Туркмении, чтобы увидеть нашего кумира. O'zbekistondan, Buxorodanman. O'zbekistonda yurgan paytlarim doim havas qilib yuraydim. Yulduz Usmonovani konsertlarga kirishim. Mana Rossiyada nasib qildi, oilamiz bilan shu yerda biz. Я сам бывший артист балета. Ну, сейчас я уже на пенсии. Но дело в том, что я часто второй раз уже прихожу на этот концерт. Я счастлив. Тембр приятный, передача, манера исполнения. Вот о чем разговор. Хотя бы мы не понимаем примера, да? Но все равно это потрясающая певица. Бизлар пенсионер, келиб яхши дам олдик. Көпчил ёшларни олиб келдик, концерт тамоша қилишди. Ўзим асл Сухандаройман, шерга ишлаб пенсияга чиққанман. Қазоқистонданман, асл Қазоқистон, Туркистон шаҳриданман. Гап йўқ, Юлдуз Усманова, яшанг. Юлдуз апа, сизга катта раҳмат. Ёшларимизга шу ватан қандай сўз ҳақида қўшиқларингизни куйлаб, ижодларингизга ижод тилаймиз.